Hammaga salom, assalomu alaykum, do'stlar. Hozirgi bugun voqeadan sizlar aniq shokka tushib qolishinglar aniq, chunki hozir Minecraft o'ynayotganimda bitta narsaga guvoh bo'ldim. Kravatlar qo'yatgandim. Voy, qo'tyapti. Qaranglar, qaranglar. Pushti qo'ydi, kim ko'rgan? Oddiy Minecraftda pushti qo'ydi. Kim ko'rgan? Pushti qo'yni. Kim ko'rgan? Man bu kravatni ustida sakrayotgan cho'chqachani ham kim ko'rgan? Kommentariyaga yozib ketinglar. Voy, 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 mashalloh, mashalloh demayman. Nimaga deyman? Voy. Nima hayronman. Sakra, sakrachi. Ha, mayliga. Yo'q, pushti qo'y qani edi? Pushti qo'y qani? Pushti qo'y qani? Pushti qo'y qani? Voy, бля, pushti qo'y qani? Voy. Mana ekan. Do'st, pushti qo'yni kim ko'rgan? Oddiy Minecraftda bu без мод, без narsasiz. Pushti qo'yni kim ko'rgan? Qo'y, kommentariyaga yozib ketinglar, buni житель ham oldida turib qo'yaki intervyular. Assalomu alaykum aka. Bu pushti qo'y qishlog'ining birinchidan. Ha, yangi keldi, yana shu haqida intervyu beryapmiz. Ha, rahmat, rahmat. Ketib qoldi-yu. Ha, voy, to'xtatinglar, videoni yopinglar. Ay, ay, yopinglar.